Assalomu alaykum, Yengilmaz oshpaz kanalimizga xush kelibsizlar. Barchangizni kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Yangi yilda yangicha retseptlar bilan sizlarni qarshi oldik. Bugungi pishiradigan shirinligimiz tvorogli pirog. Buning uchun bizlarga kerak bo'ladi ekraningizga ko'rinib turgan barcha mahsulotlar. Tvorog, un, o'simlik yog'i, shakar, 5 ta tuxum, 200 gram sut va razirxinti. Birinchi ishimizni tuxumni yaxshilab mikserda ko'pirtirishdan boshlaymiz. Endi navbat shakarni sekin-astalik bilan tuxum bilan aralashtirib, mikser yordamida chayib olamiz. Tuxum bilan shakarni ko'pirtirib oldik. Endi navbat o'simlik yog'ini solamiz. Sutni ham solib, yaxshilab aralashtiramiz. Mikser yordamida qabartmani unga qo'shib aralashtirib sekin astalik bilan tuxumli massamizni ustiga solamiz va mikser yordamida aralashtirishni davom ettiramiz. Ina xamirimiz tayyor bo'ldi. Endiki navbat tvorog nachinkasini tayyorlashga. Blendera tvoroglarimizni solib olib, ikki tuxum solamiz, bir kasa shakar solib blenderda aralashtirib olamiz. Mana tvorog nachinkamiz tayyor bo'ldi, ko'rishlaringiz mumkin. Endi uni masalliqlar sonraki xamirning ustiga joylashtiramiz. Qalqimizni yaxshilab yog'lab olamiz. Endi xamirimizni listda chiroyli qilib joylashtirib chiqamiz. O'zim ham bu pirogni birinchi marta qilib ko'rishim. Agar kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr. Mana tvorogli pirogimizni tayyorlab oldik, nachinkasini. Endi gaz pechida 180-170 gradusda 35-40 minutda pishirib olamiz. Pirogimizni az teng qizartirishga qo'yadik. Endi aylantirib qo'yamiz. Mana pirogimiz dimqo'sh, chiroyli bo'lib chiqdi. Endi ustini saxirni pudra bilan bezab chiqamiz.